Assalomu alaykum, aziz birodarlarim. Videoni keng tarqalishi uchun layk bosishni unutmang. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam sababchi bo'lgan qilgan bilan barobardir deganlar. Inshaalloh, bu sabab siz ham ajru savoblarga ega bo'lasiz. Vassalomu alaykum va rahmatulloh. Akalar, opalar, bizni ham uyimiz bitishiga yordam beringlar. Umrbod duo qilib o'tamiz. Hammalarni kirib kelgan Ramazon oylar bilan shu oyda shu bolalarga uychalibdi botlaring. Mana, ro'za kunlarida savob bo'ladi. Mana shu qizimga yordam beringlar uylarini bitirishga. Ukam, sizni oldingiz nima? Meni orzuyim shu uyimiz bitib qolishi. O'zimiz uyimizda yashash. Aka, opa, men uyimizda yordam beringlar, duo qilaman. Ramazon oyida savobga sherik bo'lib qoladi. Bu oyda bergan ehsonimiz ming barobar yoziladi. Shu uyga bitta bitta git olib bersangiz ham jannatda uylar bo'ladi. Bitta git uchun. To'liq ma'lumot uchun +996 778 bilan 52 4 0, mana shu nomerlarimizda WhatsApp, Telegramimiz bor. Zikr deganda bu, bilasizmi, o'zi nima? Zikr bu Ollohni eslash aslida. Alloh Qur'onda aytganidek: استعيذ بالله، فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. Meni zikr qilinglar, meni eslanglar, men ham sizlarni eslayman. Bergan ne'matlarimga shukur keltiringlar, kufrona ne'mat qilmanglar, dedi Alloh taolo. Demak, Ollohni eslamoqlik, Ollohni zikr qilmoqlik eng yaxshi zikr. Sizlarga man bugun bir taklif, Rasulimiz alayhissalotu vassalamda aytmoqchiman. Eng zo'r zikr haqida gaplashmoqchiman. Zikrlar ko'p, zikr duolari ko'p, tasbehlar, subhanalloh, alhamdulillah, Allohu akbar. Lekin eng go'zali bir kalima borki, bu la ilaha illallohdir. Muoz ibn Jabal roziyallohu anhu aytadilar: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من كان آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة. رواه أبو داود. Imom Abu Dovud rivoyat qilgan ushbu hadisda payg'ambarimiz alayhissalotu vassalam aytyaptilarki, kimni eng oxirgi so'zi la ilaha illalloh bo'lsa, u jannatga kiradi, deyaptilar. Eng oxirgi so'zi la ilaha illalloh bo'lsa. Keksalarimiz, ustozlarimiz duo qilganda aytar ekan: "Robbim, ketar vaqtida la ilaha illalloh kalimasi bilan ketishni nasib qilgin", deb. Birgina mana shu kalimani aytishlik bilan jannatga kirib ketadimi? Bu va'dani Rasululloh beryaptilar sollallohu alayhi vasallam, man emas, azizlar. Lekin o'sha kalimani ayta olamizmi? Ertaga o'sha tilimizga doim kelishligi uchun biz nima qilishimiz kerak? Bu kalimani nafaqatgina tilimizga, balki uni qalbimizga joylamoqligimiz kerak bo'ladi. Iymonning sho'balaridan biri bu. Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalam aytadilarki: الإيمان بضع وسبعون أو بضع وستون شعبة فأفضلها قول لا إله إلا الله. Iymon, deydilar, 70 nechtayam yoki 60 nechtayam sho'baga bo'linadi va buning eng oliysi la ilaha illalloh kalimasi. Mana shu kalima eng oliy. Bu kalimani ko'p ko'p aytishligimiz, inshaalloh, bizlarni jannat tomon yetaklaydi, azizlar. Alloh Qur'onda aytadiki: فاعلم أنه لا إله إلا الله. Bilginki, albatta Ollohdan o'zga iloh yo'q. La ilaha illalloh kalimasi, azizlar, bu afzal zikr. Rasulimiz alayhissalom aytadilar: أفضل الذكر لا إله إلا الله. Zikrlarning eng yaxshisi bu la ilaha illalloh kalimasi, dedilar. Bu kalimani shunchaki aytib qo'ymasdan, balki yurakdan aytishingiz kerak. Aytadilarki, bir hikoyani sizlarga aytib beray. Aqoiddan talabalarga dars beradigan bir shayx allomalardan birlari, mana shu ustoz bir kuni bir to'tiqushni sotib kelibdi. To'tiqush, bilasiz, nimani ko'p eshitsa, shuni yodlab olib qaytaradi. Haligi ustozdan eshitaverganidan la ilaha illalloh kalimasini to'ti shunday o'ziga singdirib olibdiki, har bir harakatida la ilaha illalloh deyarkan. Hatto uni darsga olib birga o'tirar ekan shayx. Ya'ni uning sayrashi mana shu kalima ekan. Chug'urlashi emas. La ilaha illalloh. Shogirdlar aytyaptilar. Bir kuni kelsa, ustoz yig'lab o'tirgan. Muslimun uz. Ustozlarning yig'laganini ko'rgan shogirdlar hayron bo'lib, "Ustoz, nega yig'layapsiz?" debdi. "To'tiqushimni mushuk yeb qo'ydi" debdi. "Shunga shunchami, ustoz?" debdi. "Olib kelib beramiz sizga yangi to'ti" debdi. Ustoz aytibdi, "Yig'lashim boshqa narsaga. To'tiqush la ilaha illallohni necha oydan beri qaytaradi, doim shu kalimani aytar edi. Lekin mushuk yeyotganda u la ilaha illalloh demasdan faqat chug'urladi xolos. Nima uchun? Chunki u la ilaha illalloh uni faqat tiliga kirib yodlanib qolgan edi. Uni qalbida o'zi boshqa sayrash bor edi. Meni yig'layotganim, men necha yildan beri la ilaha illalloh kalimasidan dars beryapman-u, jon berayotganda nima deb yuboraman ekan deb yig'layapman" degan ekanlar. Allohdan ketar vaqtida mana shu kalimani aytishni so'rash kerak. Bilmaydi kim nima deyishlik. Kim bu kalimani qanday aytadi, hech kim bilmaydi. Buning uchun tilimizni doim mana shu kalimaga burishimiz kerak, azizlar. Agarki odat bo'lmasdan boshqa odatlarga qo'shilib olsak, unda la ilaha illallohda o'rniga o'sha gapni aytadigan bo'lib qolamiz. Ana shuning uchun ham bu kalimani bugun biz afzalligi haqida gaplashar ekanmiz, qayta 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 zikrni shunga moyil qilishimiz kerak. Men sizlarga bu shu kalima to'g'risidagi bir hadisni aytaman. Bu hadis najot kaliti, azizlar. Shu kalimani najot kaliti la ilaha illalloh. Agar shu kalimani, shu hadisni eshitganimizdan keyin tilimizga la ilaha illallohdan boshqa narsa kelsa, biz ancha qalbimizni tozalashimiz kerak. Keling, men sizga shu hadisni aytib beray. Bu hadis Imom Termiziy, vatandoshimiz Imom Termiziyda rivoyat qilinadi. Abdulloh ibn Amr ibn As radhiyallohu anhudan. Qol Qola Rasululloh sallallohu alayhi va sallam. Payg'ambarimiz alayhissalom shunday deydilar: Innalloha sayukhallisu rajulan min ummati ala ru'usil khalaiq yawm al-qiyamah. Fayanshuru alayhi 99 sijillan, kulli sijil mithlu maddil basar. Rasulimiz alayhissalom aytyaptilarki, qiyomat qoyim bo'lganda deydilar, meni ummatimning ichidan bir kishini Alloh ixtiyor qiladi va uni qo'liga 99 ta sijil degani 99 ta sijil beradi. Uni butun hayotini yozgan, yana ham tushunarlisi qilgan hamma ishimizni yozib yozib uni sarjin qilingan bir holatga olib kelgan. Mana shunaqani har biriga deyapti payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam 99 ta beradi. O'sha har bir juzi o'sha bitta sijilni tahlaganda ko'z tushadigan darajadagi uzoqqacha borar ekan. Ko'zingiz qayergacha borsa, shu bizni yozilgan ishimiz, azizlar. Ularni yozgan farishta ularni hammasini qo'yib har bir sijilni ko'rsatgandan keyin Alloh taolo so'rar ekan bandaga qarab. Ko'rdingmi shu narsalarni? Ha, ko'rdim. Birortasini inkor qilasanmi deydi ekan. Qarang, Alloh so'rayapti. Seni amallaring yozilgan daftaringdan birortasini inkor qilasanmi deyar ekan. Banda aytar ekanmiz: La ya Rabbi, yo'q ya Rabbi, inkor qilmayman. Inkor qilishni ilojisi yo'q. Farishtalarga buyurib Alloh yozdirdi. Alloh aytar ekan: Seni biror uzring bormi deyar ekan. Uzring bormi? Ya'ni o'zingni oqlaydigan narsang bormi? Shuncha narsang ichida turibdi, gunohlar yozilgan shuncha ichida. Uzring bormi? Banda aytar ekan: La ya Rabbi, ya Rabbi, uzrim yo'q. Ya'ni nima ham uzr aytadi, nima ham qiladi? Alloh aytar ekan bandasiga: Ammo ore, sening bizning huzurimizda bitta yaxshiliging qolgan. Shuncha gunohlaring yozilgan, lekin bitta yaxshiliging bor. Bitoqa keltirar ekan. Bitoqa degani bu kichkinagina bir varaq. Shuni olib kelar ekan Alloh taolo. Mana shuncha ko'zini yetmaydigan darajadagi gunohlar turibdi va bitta sijilda bitoqani olib kelar ekan. Keyin Alloh aytar ekan: Adolatda mana bu gunohlaring. Mana bu bizga kelgan yaxshiliging. Endi taroziga qo'y. Banda aytarkan: "Ya Rabbi, buni taroziga qo'yib nima qilaman? Shuncha mujallad bo'lib ketgan gunohlarim tursa, bu kichkinagina varaqni berib, bu seni yaxshiliging deyapsan. Robbim, buni qo'yishimni nima hojati bor?" Alloh aytarkan: "Qo'y, bugun hech kimga zulm qilinmaydi." O'shini qo'ysa haligidan og'ir kelar ekan. Bu bitoqada la ilaha illalloh kalimasi yozilgan bo'lar ekan. Agarki o'sha kalimani azizlar qalbi ila, vujudi ila aytgan bo'lsa. Endi la ilaha illalloh kalimasini doim aytib turishlikni o'rganishlik uchun ulamolar bizga tavsiya beradiki, bu kalimani ko'proq aytib yurish kerak. La ilaha illalloh kalimasini aytib yurishimiz kerak. Bu kalimani yurakdan aytish kerak. Va uchinchisi bor. Bugun hozir hamma o'ylanib turganiga javob mana shu uchinchisida. Kalimaning ma'nosiga amal qilish kerak. Ma'nosi nima edi uni? La ilaha illalloh, Allohdan boshqa iloh yo'q dedikmi? Ana endi o'sha Allohning haqiqiy bandasi ekanligini his qilib, unga itoat qilib yashamoqlik. Mana bunda tursa, shunga amal qilsa, inshaalloh o'sha kalimani mukofoti bilan inshaalloh jannatga kirishlikni Alloh taolo va'da beryapti. Bitta hikoyani sizlarga aytib bermoqchiman, azizlar. Buyuk muhaddis olim bo'lganlar Abu Zur'a Rozi rahmatullohi alayhi. Muhaddis bo'lganlar bu kishi. Hadisdan dars berganlar. Abu Zur'a Rozi rahmatullohi alayhi bu foniy dunyodan ketar vaqtlarida ularning eng yaqin shogirdlari Abu Xotim Rozi va Muhammad ibn Muslim rahmatullohi alayhimolar oldilariga kirdilar. Ustozlari jon beryapti. Necha yil ustozdan hadis darsini olgan. Endi shogirdlar ustozni oldida o'tirib, o'zlariga necha yil hadisdan dars bergan ustoziga siz la ilaha illalloh kalimasini talqin qilgani xijolat. Qanaqa qilib aytamiz deyapti. Lekin ustoz buni aytmayaptilar. Ular xijolat bo'lyapti. Oxirgi kalimasi ustozimizni la ilaha illalloh bo'lsa edi deb orzu qilyapti. Lekin ularni ayta olmayapti. O'zi odatda mayitni oldida o'sha bir inson bu dunyodan ketayotganda o'tirib unga ayt deb bo'lmaydida, balki o'zi qaytarib o'tiradi. La ilaha illallohni qaytarib o'tiradi, shoyatki eshitib shuni qaytarsa. Chunki shuni so'raganimizda shaytonning vasvasasi bilan aksi bo'lib ketib qolishi mumkin. Shayton aytma deb turadi. Boshiga kelib o'tirib oladi, shayton aytma aytma deydi. Lekin haligi ikki shogird buyuk muhaddisni oldida shuni qilgani ham odob, o'zlariga odob sanamayapti. Shunda ular Muhammad ibn Muslim rahmatullohi alayhi bilan narigi shogirdlari bir yo'l o'ylashdi. Jon berar holatdagi ustozni oldiga kirib, ustoz, sizga bir hadis aytib bersak maylimi dedilar. Bir hadis aytib beraylik dedilar. Ko'zlari bilan ishora qildi, ayt deb. Muhammad bin Muslim rahmatullohi alayhi quyidagi hadisni o'qidi. Hadis bilasizlar, odatda falonchi pistonchidan, u undan bundan deb rivoyat qilib aytilib, payg'ambarimiz alayhissalomgacha aytiladi. Mana shunday rivoyat qilinadi san'atlar. Muhammad ibn Muslim rahmatullohi alayhi sanashni boshladilar. Menga Zahoq ibn Maxlad Abdulhamid ibn Ja'fardan rivoyat qilingan, u esa Solihdan rivoyat qilgan demoqchi bo'lib, u Solih dedi-yu, ustozning holatini og'irligidan yig'lab yubordi. Hadisni qolganini ayta olmay qoldi. Faqat o'sha oq bitta roviy Solihga kelganda to'xtab qoldi. Yig'lab yubordi, ayta olmadi, chunki necha yillik ustozdan ayrilyapti. Yonlarida turgan ikkinchi shogirdi Abu Zur'a rahmatullohi alayhi buni ko'rdida, oldilariga kelib Abu Xotim rahmatullohi alayhi qaytib keldida, "Men aytaman" dedi narigi sheriklari. O'tirib bu kishi ayta boshladi. Bizga Bundor aytgan, unga Abu Osim Abdulhamid aytgan, Abdulhamid ibn Ja'fardan rivoyat qilgan, ibn Ja'farga Solih dedida, bu ham Solihga kelganda yig'lab yubordi. Ayta olmayapti. Ustoz esa jon berar holatda yotibdi. Shunda Abu Zur'a rahmatullohi alayhi ikkala shogirdga qaradida, ustozlar shunaqa bo'lar ekanda, o'tkiz meni dedi. O'rnidan o'tkazdi. Ustozning nazdida shogirdlari hadisni bilmayapti. Ustozning nazdida shogirdlar hadisni bilmayapti. O'tkazinglar meni dedi. Hadisni yotib aytmayapti-da azizlar. Hadisni yotib aytmayapti. O'tkazinglar meni dedi. Shu zotni o'tkazishdi. Ustozi boshladi. Eshitinglar deyapti shogirdlarga qarab. Bizga bundor aytgan. Unga Abu Osim Abdulhamid ibn Ja'fardan rivoyat qilgan, u Solihdan, Solih ibn Abu G'aribdan, u esa Kasir ibn Murra Hazramiydan, u Muoz ibn Jabaldan rivoyat qilgan. Muoz ibn Jabal payg'ambarimiz alayhissalomdan eshitib quyidagini aytadi: kimning oxirgi gapi la ilaha illalloh bo'lsa, u jannatga kiradi deb shu hadisni aytib, kimning gapi oxirgisi la ilaha illalloh deb jon bergan ekanlar. Eng oxirgi o'sha Allohni x lafzi bilan jon bergan ekan. Kimning oxirgi gapi la ilaha illalloh bo'lsa deb la ilaha illalloh deganda joni chiqib ketgan ekan. Ustozlarni bu holatini ko'rgan shogirdlar ta'sirlanib yig'ladilar. Hatto oxirgi holatida ham kalimani to'g'ri aytkizdirib, hadisni to'g'ri aytib, tillarida shu kalimani aytib ketdilar. Shogirdlar buni aytkizdirdilar va o'zlari shunday xursand bo'ldilarki, ustozining oxirgi kalimasi la ilaha illalloh bo'lganligini. Bizda ham qorilarimiz, qordadalarimiz borki, jon berar holatda shogirdlari chiqib chil yosin qilamiz deb yosinni o'qiyotganda, adashib ketganda jon berayotib, luqma berib olamdan o'tgan qor akalarimiz bor. Luqma berib, shogird o'qiyapti, adashib ketsa, shu holatda luqma berib o'qiyapti. Shunday buyuk qordadalar borki, dars berayotganlarida darsini xatosini to'g'rilab turgan holatlari bor. Nima uchun? Chunki ular mana shu Qur'onga bo'lgan muhabbatlari yoki hozirgi muhaddis ustoz kabi la ilaha illalloh kalimasi bo'lgan muhabbatlari nafaqatgina tilida, balki qalblarida edi azizlar. Iloji bo'lsa boshqa so'zlarni, g'iybat, ig'vo, yolg'on yashiq, hamma narsani to'xtatib, tilimiz taomdan bo'shadimi, boshqa dunyoviy o'zimiz ishlarimizdan bo'shadikmi, darhol la ilaha illallohni aytish kerak. Alloh haq azza va jalla hammamizga mana shu kalimani oxirgida aytishlikni nasib qilsin. Bu kalimani aytar ekanmiz, la ilaha illalloh kalimasi bilan Alloh taolo bir bandani jannatga kirgizib yuborarkan, qancha qancha gunohini kechirib birgina shu kalima bilan uni almashtirib yuborarkan, bugun bir jamiyatda yashayotgan bizlar la ilaha illalloh degan yurtdoshimizni, dindoshimizni xuddi shunaqa kechira bilishimiz kerak. Bitta jamiyatda yashayapmiz. Mingta xatosi bo'lishi mumkin. Lekin xatoni kechirguvchi Alloh taolo ekan, bitta kalimaga almashtiryapti. Nega biz bitta safda namoz o'qib turib ham kechira olmaymiz? Bitta yurtda yashab, bir mahallada yashab, la ilaha illalloh deb turgan odam, payg'ambarimiz alayhissalatu vassalamga iymon keltirib turgan odam, demak bizni do'stimiz. Un bilan hech qachon uni haqqiga xiyonat qilmasligimiz kerak. Payg'ambarimiz alayhissalomda boshqa hadislari bor. Qiblamizni qibla degan, kitobimizni kitob degan, mana shunday payg'ambarimizni payg'ambar degan kimsa bizga do'st bo'lishligi va uni qoni, nomusi, obro'si boshqalar tomonidan to'kilishi harom deb bizga o'rgatilgan. Tamom, biz shunday bo'lishimiz kerak. Mana shunda biz o'sha kalimaga hurmat